Bir, ikki, uch, vaqt ketdi, давай. Давай, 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 qani kim birinchi? O'zbekiston, Shvetsariya, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlari yoqarkan bu красавчик, красавица shogirdlarimga. Bir, ikki, uch desam boshlaysiz. Подождите. Hali emas. Bir, ikki, uch, vaqt ketdi, давай. Besh. To'rt. Nechi bu? 5000. 5, saniki ham 5, молодец, man. 5000. 5000 nechi saniki? 19, молодец. Вообще nechi sekund ishlaring? Man 93. Молодец, красавица, zo'r, gap yo'q, sana 5000. 1 sekund deyishding. Endi boshqa misol beraman. Вообще yorib yubordilaring sanlar. O'ch, doskaga qarama. Misol yozaman, qani eng teziga beramiz pulni. Kelishdingmi? Hammaga bir xil misol beraman. 1, 2, 3, vaqt ketdi, давай. Давай, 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 qani kim birinchi topar? Birinchi topganga. Давай, давай, давай. Ma, ma, ma. Ma, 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 ma. Hop, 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 hop. Aha. Aha. 128. Всё. Nechi? Javobini yozish kerak. Aha. Красавчик, первый деньги, все, ушел. Ikkinchi pul kimga nasib qilar ekan? Давай, давай, давай. Nechi? Молодец, ikkinchisi sanga, давай. Uchinchisi. O, o, nechi, nechi? O, молодец, to'g'ri. Gap yo'q.